qalıplaşmış kimi ben. Ateistlerine işi uzamaz. Hazır X avlat çıktı. X avlat. Ne de gelin o? Kimliği normalim. TikTok'u kuruyorsunuz mı? TikTok'ta bolalarını, ahvalını kursayız. Aytilmegen gap kalmadı TikTok'ta. Zahmetimize yerine düştü. Hemen arsana yapıyor yatışıptı. Hemen arsana. X avlat. Nimeligini bilmiyorsunuz. Kayakka kalıp git yetkenini bilmiyorsunuz. Nimelerge yetip barışını bilmiyorsunuz. Su patpişik yığış. Atrafıga adam toplaş için. Nima şarmandalı bo'lsa qilib yotibdi. Ochiq oydin +21, +18 anekdotlarni aytib chiqayotgan qizlar. Ochiq oydin. Hali ko'rsatuvda ham o'zidan chiqdi-ku. Men chiqqanimga ham pushaymon qildim. Tushunmaydi gapni. Umuman format yo'q. Tushunmaydi gapni, tushunmaydi unaqa. Bo'ldi, oldiga maqsad qo'yib olgan podpischik. U o'tda to'tta bolani ko'rsatdi. To'rtta yosh bolalar bitta keeping house qilib olishgan, ya'ni yashaydigan uy qilib olishgan. Uyda yemoq, ichmoq o'shatda birga yashashyapti. Yigit qizlar aralash yashayotgan uylar bor ekan. TikTokerlar. Nima ish bo'lyapti o'tda, nima qilishyapti? Ikkita begona erkak ayol bir uyda qolib ketsa, uchinchisi shayton. Manaman degan odam o'tda o'zini ushlab qolishligi qiyin masala. Ya'ni xilvati sahiha bo'lgandan keyin, yo bu biz bu ishni qilmadik degan gap oqlamaydi odamni. Xilvati sahiha u harom ish. Mana shu narsalar bo'lyapti hozir. Bu xatarli. Buni nomi X avlod deyapman men. Noma'lum avlod degani. Umumiy ma'noda globalistlar planidagi odamlar bular. Butun dunyoni bitta qozonga tashab qaynatish. O'sha qozondagi odamlar. Ayol kishini asli erkak chiroylimi, ayol chiroylimi degan tortishuv bor, bahs bor. Dalillarga qarasangiz, ayol chiroyli chiqadi ba'zi o'rinda, ba'zi o'rinda erkak chiroyli chiqadi. Yusuf alayhi salatu vasallamning husni juda ham chiroyli bo'lgan. Payg'ambar alayhi salatu vasallamning husni Yusuf alayhisalomdan chiroyli bo'lgan. To'g'rimi? To'g'ri. Lekin ayolning chiroyliligi ham o'ziga yarasha. Nimaga ayolning chiroyliligi tosh bosadi? Desa, ayolning hayosi ko'proq bo'ladi. Ayolning hayosi ko'proq bo'ladi. Shuning uchun odatda sovchi erkak bo'ladi. Ayol sovchi bo'lsa, hayo qiladi biroq. Ya'ni odamlar ham gapiradi unga. Endi +18 anekdot aytayotgan ayol buni ayta oladigan darajada jur'atni qayerdan topyapti? Hayosizligidan topyapti. Hayo yo'q. Hayoning yo'qolishligiga eng katta omil nima desa, zino degan ulamolar. Ayol zino qilsa hayosi qolmaydi. O'shaning uchun zinokor fohisha ayollarni ko'rsangiz, betga chopar bo'ladi. Shart chart uzib so'zib mana shu erkakni qochiratdi. Ayolda shunaqa bir hayosi yomon bo'ladi. 10 ta hayo bo'ladi. Undan 9-i ayolda, biri erkakda bo'ladi. 3-tasi 3-ta sabab bilan ketadi ayolda. Balog'atga yetganda, turmush qurganda, farzand ko'rganda ketadi 3-tasi. Qolgan 6-tasi ayolning ziynati bo'lib qoladi. Kampir bo'lib keksayib qolsa ham chiroyli ko'rinadigan kampirlar bor, ya'ni hayosi chiroyli ko'rinadi. Nurani kampir deydi. O'sha 6-ta hayosini olib yurgan. Lekin zino qilsa bitta ham hayo qolmaydi. Men bundan tashvish qilyapman. U kommunizm, ateizm, u oyog'imiz tagida qolib ketadigan narsa. Avlod, yangi avlodning TikTokerlari, sharmanda odamlar. O'sha ko'rsatuvda birinchi boshida, men hammasini ko'rmadim ko'rsatuvni. Boshida haligi bola birinchi kirgan bola. Nima uchun bu ishni qilyapsan desa, pul uchun dedi. Ozgina o'tgandan keyin ham menga ham chaqirib qoldi. Hamma dedi pul uchun qiladi dedi. Boshida. Men aytdim, hamma narsani pul hal qiladi degan odam pul uchun hamma narsani qiladi. Shunaqa dedim. Noto'g'ri. Bu gap keyin tushungandan keyin oxiriga borganda men u gapni gapirmadim-da turganman. O'sha suhbatni o'zida, hali yarim soat o'tmasdan.
Ben pul üçün degenim yok dedi. Uşunaka makkar, uşunaka bir terbiye, bir maksat. Şu atrafıge patbişçik yıksap oldu. Bu havatırlık. Bunu imamlarımız geyen katta masuliyet yüklenedi. O uşa, o katta platforma halır. Vermenetlik videolar. Cüde katta platforma. Hemme oturup düşendi. Yaşu karı. Kırıp kalsa buldu. Lekin uşanı ilmi suhbatlar bilen, ibratli narsalar bilen, köp yakşı narsalar bilen tolduruş gerek. Tolduruş gerek. Her bittemiz imam. Ne de gene bu? Aldığında de gene de. Aldığında buluşumuz gerek. Hemen sahada aldığında duruşumuz gerek. Çünkü kavim bizi ortamızdan ergeçelim.